Qara o'g'lim bu yil o'rtog'ingga uylantirmoqchiman. Xullas o'g'lim, bu yil mana shu qizga uylanasan. Voy! Voy, bu qiz bo'lmaydi, oyi. Ha, bu qizni butun mahallaga nomi chiqib, g'irt. Nima? Oyi, bu qiz g'irt, port qiz-ku, bo'lmaydi. Port? O'g'lim o'rtog'ing nima deyapti? Nima degani port? Em port qanday tushuntirsam ekan? Qizlar bo'ladi-yu, mana. Sho'x deganida, xola, sho'x. Ha, sho'x deganida. Abbos o'g'lim bu yerga kel. Ha, oyi. O'g'lim, sen meni onam port nimaligini tushunmaydi deb o'ylayapsan? Men juda ham yaxshi tushunaman port nimaligini. Port bo'lganning aybi yo'q. Seni opalaring ham yoshligida port bo'lgan. Akangning xotini bor-ku, kelinay, mahallaning eng port qizi edi. Shu o'zim tanlab kelin qilganman uni ham. Endi gap oramizda qolsin-u. Men ham yoshligimda g'irt port qiz bo'lganman. Nima termilasan? O'zing ham g'irt portsan-ku. Men ketmayman, ketmay turing. Video tugadi degani so'nglab ketaverish degani emas-ku, hay. Qarang, hozir optaka yo'qlada telefonlarida men mashinamizni ko'rib o'tirgandim. O'zim gapirishga qaror qildim. Optaka yo'llardan foydalanib, hozir qarang nima qilamiz. Bu yangilarga tegishli, eskilarga tegishli emas. Qaranglar, yangi mamta podpiska bor, mamta like bor. Like tung etib podpiskaga tung etib bosib qo'yasizlar, keyin optakani ko'p podpisklar, ko'p like'lar bo'ladi-da. Keyin ular xursand bo'lib qoladilar. Kegullarcha ularni xursand qilinglar. Ko'rib, vau, rosa ko'payib ketibdi podpisklarim desinlar. Xo'p, shunaqa qilinglar. Bosib keting. Shuna. Tung tung i vso. Tung hech narsa ketmaydi-ku. Mayli, sog' bo'ling. Like basken, podpiska basken, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Пока-пока.